Assalamu alaykum aziz obunachilar. Bugungi temamizda bu zaharlanish to'g'risida bo'ladi. Ya'ni zaharlanish orqasidan bepisht bo'lish, zaharlanish orqasidan o'sha boy kasallik deb aytamiz. Boy kasalliklarni kelib chiqishi va erkaklarni jinsiy o'sha faoliyatini buzib qo'yadigan majruh bolalar tug'ilishiga urug'larni buzilib ketishiga sabab bo'luvchi o'zi oziq ovqatlar to'g'risida gapirmoqchimiz. Agarda 1-dan 10 gacha o'sha masalalarni bo'lib chiqadigan bo'lsak, men o'sha 10-o'rinda birinchi bo'lib o'sha muzlatilgan oziq ovqatlarni qabul qilishni aytmoqchiman. Muzlatilgan o'sha oziq ovqatlar ichida mayli u ko'zimiz oldiga darro marojni keladi. O'sha yaxlagan go'sht, yaxlatilgan baliq, yaxlatilgan narsalarni keyinchalik iste'mol qilish mana ko'pincha bizga nima uyga bozor qilganimizda ortiqcha narsa olib qo'ysa muzxonaga qo'yib qo'yamiz, keyin muzxonadan oldan olib bir ozgina ishlatamiz. Ashu muzlagan produktlar o'zini eng kerakli bo'lgan o'sha tarkibidagi foyda beradigan mahsulotlarni yo'qotib qo'yadi. Yaxlagan produktlarning tarkibida o'sha kerakli bo'lgan aminokislotalar, vitaminlar, boshqalar juda keskin kamayib ketib qoladi. 9-o'rinda men shirinliklarni aytmoqchiman. Shirinliklar degani bu bizani tilda uglevodlar deb aytiladi. Uglevodlar qabul qilingan paytda odamda bitta molekula o'sha uglevod 4 ta molekula yog'ga aylanadi. Boshqacha aytsa, lekin miyaga bu narsa yoqadiki, odamni o'sha rivojlanib butun mana agarda e'tibor beradigan bo'lsak, shakar degan narsa oxirgi 200 yil ichida paydo bo'lgan, bu hammaga dasturli bo'lib qoldi. Ungacha shakar, tuz degan narsalar bo'lgan emas. Tuzni bilishgan, qattan olishi kam miqdorda ishlatishgan, lekin shakar degan narsa bo'lmagan, shakarli produktlar bo'lmagan. Ayniqsa bu shirinliklar bo'lgan bo'lsa ham juda kam miqdorda, katta-katta bayramlarda ozgina-ozgina tanovul qilinganki, bu odamlarga ko'p ziyon keltirmagan. Lekin hozir bolani tug'ilgandan boshlab biza shirinliklar bilan ularni boqamiz. Uglevodlar o'sha yog' paydo bo'lishiga, odamlarni ichidagi uglevodlarning buzilishi, oqsil va yog'ni almashuvini buzilishiga, shu bilan birlashib ichimizdagi o'sha aminokislotalarni buzilishiga men quyida yana gapirib o'taman, olib keladi. Ayniqsa o'zida shu semizlikka moyillik bo'lgan va qandli diabetga moyillik bo'lgan demak odamlarga shirinliklar umuman mumkin bo'lmaydi. Demak 8-o'rinda biz juda yaxshi ko'ramiz, lekin bizani o'zbeklarda bu narsani kamroq qabul qilsa-da mayonez bilan ketchup. Dunyoni qatiga bormang. Har doim stolga borib keladigan bo'lsa, sizga o'sha mayonez bilan ketchup qo'yib qo'yishadi. Hamma narsaga mayonez bilan ketchup qo'shib o'tiradi. Bizda o'sha chet eldan kelgan o'sha ba'zi bir hamkasblarimiz bilan birlashib, daryo osh yeganda ham oshga ketchup bilan mayonezni almashtirib yeyishadi. Aralashib, chunki shularni olib shu mayonez bilan ketchup yeyishga o'rganib qolgan, o'ta semirib ketib qolgan, ularda bu o'sha produktlar o'rta ziyon produktlarni bir hisoblanadi. Keyingisi nima bizda mana shunaqa tushuncha bor, ksenobiotiklar deymiz. Ya'ni ksenobiotik degani bu organizm ichida hech qachon biologik organizm ichiga begona bo'lgan ximik elementlarni bo'lishi hisoblanadi. Bilib olingki, shu ksenobiotiklar bugun qattan paydo bo'ldi. Bu o'rmonlarni yonishi, sigaretdan so mashinadan chiqadigan vuxlopnoy gaz va eng ko'pi oziq-ovqat o'sha sanoatida bu dudlangan go'sht, dudlangan baliq hisoblanadi. Ya'ni agarda biz dudlangan o'sha go'sht yeydigan bo'lsak, o'sha dudlangan go'sht tarkibida juda katta darajada benzopiril degan o'sha oziqa bo'ladi. O'sha benzopiril 100 barobar o'sha uni tarkibida juda ko'p bo'ladi. Buni politsiklik aromatik uglevodlar deymiz. Bizani genlarimizni buzilib ketishida, keyinchalik o'sha organizm ichidagi zaharlanishi kuchayib borishida, jigar ishda chiqarishlarda dudlangan o'sha oziq-ovqatlar hisoblanadi. Dudlangan oziq-ovqatlarni
o'zi sog' odamga ham qanaqadir cheklangan miqdorda maslahat beramiz qabul qilishi, a bemorlarga birinchi bo'lib o'sha dieta berilayotganda bizga dudlangan narsalar, a bepisht o'sha erkak va yigitlarimizga, ayollarimizga dudlangan ni baliqlarni, na nimalarni, go'shtlarni qabul qilishni maslahat bermaymiz. Keyingisi konservalar hisoblanadi. Konservalarni tarkibiga bilasizlar, konservantlar qo'shilgan bo'ladi. O'sha konservantlar juda o'sha nima odam uchun ziyon narsa hisoblanadi. Bularni endi men o'sha masalan davom ettiradigan bo'lsam, masalan 6-chi konserva mahsulotlari deb aytamiz. Umuman o'sha har qanaqa konservant qo'shilgan, hariga upakovkada uzoq payt saqlanadigan narsalarni biz konserva mahsulotlari deb aytamiz. Konserva deganda biz hali tushunkalarni, hali temir idishga solib qo'ygan faqat nimani tushunamiz? Baliqlarni tushunamiz. A bu demak o'sha konserva mahsulotlari deganda, demak upakovkaga solib, o'sha mana shirinli bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, kurosan bo'ladimi, boshqa qildiradimi, uzoq payt o'sha oylab turadigan, uni masalan falon oygacha, yarim yildan keyin yoki bir yildan keyin qabul qilishingiz mumkin degan o'sha konserva mahsulotlari bo'ladi. Shularni tushunish kerak. Ana o'shalar ichida juda ko'p darajada ular o'zini buzilib qolmasligi uchun, o'zini ko'rinishini yo'qotib qo'ymasligi uchun o'sha qo'shilgan o'ta moddalar juda organizm uchun ziyon bo'ladi. Keyingisi kalbasalar deb aytaman. Men hozir bizda juda ko'p o'sha kalbasa mahsulotlari sotiladi. Masalan, o'sha ozdan sog'lom odam uchun qabul qilish ziyon emas, lekin o'sha kalbasalarni har kuni o'sha qabul qilish yoki o'sha parhez buyurilgan odamlarga bu kalbasalarni qabul qilish, albatta kalbasani ichida o'sha aytayotganimizdek tez buzilmasligi uchun har xil konservantlar qo'shilgan bo'ladi. Hech bir kalbasani tarkibida masalan 100% go'sht bo'lmaydi. 100% go'shtdan hech kalbasa ham qilib bo'lmaydi. Uning uchun qo'shiladigan narsalarni endi texnologlar bor, ular kerak bo'lsa aytib berish mumkin, lekin sostavini olib qaraydigan bo'lsangiz bilib olasizki, uni ichida qo'shilgan narsalar yoki o'sha kalbasa qo'yotganini ko'rgan odam, masalan o'sha kalbasa sexlarida ishlaydiganlar ko'pincha o'sha kalbasa yemaydigan bo'lishadi. Bir paytlar uning ichiga qog'oz ham qo'shishgan, boshqa ham qo'shishgan. Keyin o'sha kalbasalarni tarkibiga bilib qo'yinglar, ko'proq cho'chqani go'shtini qo'shish boradi. Chunki o'sha cho'chqa go'shtini mana Amerikada bir texnolog bilan gap, cho'chqa qo'shib qo'ysa qanaqa kalbasa bo'ladi deydi. Turmaydi-ku degan shunaqa narsani aytdi, o'shanda hayron qoldim. Unda qog'oz qo'shish kerak degan. Endi texnologlar bu narsani bilishadi. Kalbasalar bizani o'sha dietologiyada endi o'sha ziyon narsalardan bir turadi, o'sha 7-chi o'rinda kalbasalar turadi. Demak o'sha bizga juda ko'p yana aytadigan narsamizning bittasi fast food produktlar deymiz. Mana hozir bizning o'lkamizda ham McDonald's yoki o'sha KFC tushunchamizda bor hammasi, mana ochilyapti, boshqa qildiryapti. Shu fast food mahsulotlarini ichida o'sha mana eksperimentlar ham qilingan, dunyoda ham butun ishkala qilingan o'sha daryo kartoshkasini o'zi, o'sha qovurilgan kartoshkalar, o'sha ichida nake o'sha daryo hali kalbasani gapirganimda aytibman, hozir kalbasalar qilinyaptiki, ichida go'sht ham yo'q, soyadan qilinadigan o'sha kalbasalar bor, ular umuman ziyon qilinadi. Facebookni ichida ham xuddi shunaqa soyali yoki o'sha go'shtni zaminit qiladigan, ya'ni o'rnini bosadigan narsalardan ko'proq foydalanadi. Daryo ba'zi bir o'sha Facebooklarni oladigan bo'lsa, uning tarkibida go'sht ham bo'lmas ekan. Juda kamdan kam o'sha kompaniyalar bor, masalan haqiqiy go'shtdan qiladigan, ular burger o'sha restoranlar hisoblanadi. Ular restoran deydi, haqiqatan rosta qism o'sha go'shtdan masalan shu burgerlar tayyorlash mumkin. O'sha Facebook mahsulotlari ziyon hisoblanadi. O'sha King Burger deymizmi, Burger King deyishadimi, o'sha bizda ham paydo bo'lib qopti. Shunaqalar KFC paydo bo'lgan, bular demak o'sha eng ziyon odamni o'sha semirtirib yuborishga, zaharlanishini ko'payishga olib keladigan mahsulot hisoblanadi. Va men ko'pincha ko'raman o'sha samolyotlarda, poyezdlarda, ko'chalarda yurganda odamlar hali chips deymiz-a, qovurilgan kartoshkani chiplarini ochib olib, chipslarni yeyishadi. Uni ko'p televizorda reklamalarini ko'ramiz. Undan keyin cracker degan narsa bor. Men parhez qilaman deb krekerlar yeyishadi, pechenyeni
Shunaqa bilsangiz kerak, cracker degan formasi bor, hali tuzsizga o'xshagan, lekin ba'zilari tuzli, boshqa. Chips ham, cracker ham ikkalasi eng ziyon mahsulot hisoblanadi. Ularni o'sha men o'rin bo'yicha ikkinchi o'ringa qo'ygan bo'lardim. Va eng yomoni, eng apasni birinchi o'rinda turadigan narsa bu gazlangan shirinliklar. Eng o'sha gazlangan shirinliklarni, masalan, Coca-Cola, Pepsi, Fanta va dahshatan fleshkalar har xil energetik o'sha ichimliklar hisoblanadi. Ziyoni bo'yicha eng birinchi o'rinda turadi. Sababi bu yerda bular shakarni o'sha eritish texnologiyasini topishgan. Masalan, bir stakan suvga biz 2 qoshiqdan oshiq shakar solsak, erimasa, uni tagida shakar qoladigan bo'lsa, bular o'sha 10 barobar ko'proq shakarni o'sha suvda eritishga o'rganishgan. O'sha narsani qabul qilganingizda sizni qonni tarkibingizda shakarni miqdori juda ham oshib ketib qoladi. Bu organizmda miyaga yoqadi. Tezgina uglevodlarni oladi va sizni yanada o'sha qand ozgina tushadigan bo'lganda qand tarkibida yana sizni o'sha kolani ichishingizga yoki fleshkani ichishingizga sababchi bo'ladi. Ya'ni organizm bunga o'rganib qoladi va bunga talab paydo bo'ladi. Xuddi ana ichkilikka, chakishga odamlar o'rganib qolgandagi mana ko'pincha kelishadi. Men fleshka ichmasam tura olmayman, titrab ketaman. Yoki bolalar o'sha doim Coca-Cola yoki Pepsi'ni butun kun ichib yurishadi, darhol mashinalardan olib yurishadi. Ko'radigan bo'lsangiz, ahvoliga shularga o'rgangan odamlarni ularda o'sha metabolik o'zgarishlar, qon bosim, har xil yomonlik kasalliklarini belgilarini ko'raverasiz. Mana mana shu 10 ta produkt sizda agar shunga ko'nikish bo'lsa va o'rganib qolgan bo'lsangiz, bulardan voz kechib yorish kerak. O'zingizni o'zingiz zaharlashni to'xtatishingiz kerak. Uzoq umr ko'rmoqchi bo'lsangiz, ayniqsa bolalaringizga ham shu narsaga o'rgatib qo'ygan bo'lsa, buni to'xtatish kerak. Bu eng ziyon o'sha 10 ta produkt to'g'risida bugun o'sha ma'lumot berdik. Keyingi ko'rsatuvimizda o'sha foydasi ko'proq bo'ladigan o'sha xo'p, bu narsalarni qabul qilmasdan xo'p, nimani qabul qilish kerak degan narsa to'g'risida men o'sha so'rayman. Studiyamizda yangi o'sha oyxoshxonamiz ochdik. Demak, o'sha yerda keyingi ko'rsatuvni qilib, foydali o'sha nima oziqalar, oziq-ovqatlar to'g'risida ma'lumot beramiz. Salomat bo'ling. Sizlardan keladigan o'sha fikr-mulohazalaringizni kommentariyalarda kutib qolamiz. Xayr.